Surxondaryo viloyatining Boysun tumanida Nexia 2 rusumidagi yengil avtomashina metan yoqilg'isi bilan to'ldirilayotgan vaqtda portlab ketdi hamda ushbu portlash oqibatida bir kishi halok bo'ldi. Bu haqida Boysun tumani hokimligi axborot xizmati xabar berdi. Muhim yangiliklarni birinchi bilishni istaysizmi? Unda kanalga obuna bo'ling va like tugmasini bosishni unutmang. Qayd etilishicha, 28-iyun kuni soat taxminan 7:15 lar atrofida Nexia 2 rusumidagi yengil avtomashina metan yoqilg'isi bilan to'ldirilayotgan vaqtida to'satdan portlab ketgan. Gaz to'ldirish jarayoni chog'ida sodir bo'lgan mazkur halokatli hodisa oqibatida bir nafar fuqaro og'ir darajada tan jarohati olgan va shifoxonaga yetkazilgunga qadar hayotdan ko'z yumgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolardan ko'rinishicha, portlash kuchli bo'lgani sababli Nexia 2 avtomashinasining tom qismi va orqa qismi butunlay parchalangan. Mashinaning o'zi esa deyarli tanib bo'lmas darajaga kelgan. Bildirilishicha, ayni damda o'rganish ishlari olib borilmoqda.